Oydan yaralgan odam sog'. Inson tanasi. Barcha qismlari hozirgi kunga qadar ham oxirigacha o'rganilmagan ajoyib, mukammal loyiha. Inson tanasining tuzilishini eng zamonaviy texnologik asboblar yordamida o'rganayotgan olimlar aql bovar qilmaydigan kashfiyotlarga duch kelmoqdalar. Inson tanasidagi to'qimalarning tuzilishi shular jumlasidandir. Inson organizmidagi to'qimalarda 26 xil kimyoviy element mavjud. Ulardan 6tasi esa boshqalariga nisbatan juda ko'p miqdorda uchraydi. Bular uglerod, vodorod, kislorod, azot, fosfor va oltin gugurt moddalaridir. Inson tanasidagi to'qimalarning 95%ini ana shu 6 element tashkil qiladi. Bu esa juda muhim bir haqiqatni, insonning loydan yaralganligini tasdiqlaydi. Inson tanasidagi to'qimalarni tashkil qiluvchi barcha asosiy noorganik kimyoviy elementlar tuproq tarkibida, erkin holatda yoki birikmalar ko'rinishida uchraydi. Alloh taolo birinchi odamzotni, Hazrati Odam alayhissalomni loydan yasagan, unga shakl berib, jon ato etgan. Bu mo'jiza Qur'oni Karimda shunday bayon qilingan. Eslang, Parvardigoringiz farishtalarga degan edi: albatta men loydan bir odam yaratguvchidirman. Bas qachon uni tiklab, unga o'z ruhimdan puflab kirgizganimdan so'ng, unga sajda qilgan hollaringizda yiqilinglar. Sot surasi 71-72 oyatlar. Boshqa bir oyatda Alloh taolo shunday marhamat qiladi: qasamki, biz insonni, ya'ni Hazrati Odam alayhissalomni loyning mag'zidan yaratdik. Mu'minun surasi 12 oyat. Fan, erkin holatdagi loy ham, inson organizmining to'qimalari ham aynan bir xil elementlardan tashkil topganligini aniqladi. Zamonaviy fan tomonidan aniqlangan bu dalillar 14 asr avval Kalomullohda nozil qilingan oyatlarning haq ekanligini yana bir karra tasdiqladi.